Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tarmog'i kuzatuvchilari. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishida mamlakatda koronavirus infeksiyasiga qarshi emlash jarayonlarini jadallashtirish masalasi muhokama qilingan. Pandemiya bilan bog'liq murakkab epidemiologik vaziyatga ishbilarmonlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'p sonli tadbirkorlarning iltimos va murojaatlarini inobatga olib, Respublika maxsus komissiyasi yig'ilishida umumiy ovqatlanish obyektlari faoliyati uchun belgilangan cheklovlarni yumshatish masalasi muhokama qilindi. 2021 yil 10 avgustdan e'tiboran umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona va choyxonalarning ishchi va xodimlari, salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lgan xodimlari bundan mustasno. Koronavirusga qarshi vaksinaning turidan qat'iy nazar kamida 2 dozasi bilan emlanganligi to'g'risidagi sertifikati bo'lgan taqdirda ularga nisbatan soat 8:00 dan 20:00 gacha hamda faqat ochiq havoda faoliyat ko'rsatishi bilan bog'liq karantin cheklovlari tatbiq etilmasligi belgilandi. Bunda umumiy ovqatlanish obyektlariga koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanganligi to'g'risidagi QR kodi yoki sertifikati mavjud bo'lgan tashrif buyuruvchilarning kiritish tavsiya etiladi. Salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lgan xodimlari bundan mustasno. 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish subyektlarini ishchi va xodimlari hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lganlar bundan mustasno. Koronavirusga qarshi vaksinaning turidan qat'iy nazar kamida 2 dozasi bilan emlanganligi to'g'risidagi sertifikati bo'lmagan taqdirda ularning faoliyat ko'rsatishi vaqtinchalik to'xtatiladi. Xabar bermoqda qalampir.uz Telegram kanali.